Assalomu alaykum, hurmatli Optiyuk kanalimiz obunachilari. Optiyuk kanalida yana mashin qo'yib o'tamiz. Mashin qo'yishdan oldin hozir kichkina bir ma'lumot berib o'tjakmiz. Bizlarning kanal bo'yicha shu bizlarning reklama, bu yerda bizlarning telefon nomer, Telegram nomer, telefon nomer, WhatsApp nomer bir xil bizada. Bu nega girsangizlar, ссылка YouTube'ga girasizlar, to'g'ri. Buna dersangizlar, Instagramga shtrix-kod Instagramki. Shtrix-kod ham girsangizlar, to'g'ri, avtomatik Instagramga o'tkazasizlar bizning kanalga. Telefon nomerlar shu yerda yine. Ham kanal tayidan qo'yamiz telefon nomerlari. Ko'pincha telefon nomer so'rab yozib tursizlar, kanal tayinda bizlarning telefon nomer bo'ladi, YouTube kanal, Instagram bo'ladi. Bizlarning manzilimiz Nижний Новгородda, prospekt Lenin 33, Муравейник orqasi parkovkasi. Bu yerda Nижний Novgorod yurganlar hammasi biladi. Bu yerda Center Palov, bu yon tarafimizda Vostok, Legenda, nelar o'zbek kafelari ham shu yerda. Ko'p odam bizlarning adresimizni so'raydi, neda bu deb. Nижний Новгородda, Nижний Novgorod. Mashina ko'rsatmasdan burun like bosib, qo'llab-quvvatlab, подписка bosib o'tinglar. Обязательно videoga, shu bizlarning videoni ko'rgan vaqtda bir подписка bosinglar. Hozir mashinamizni обзор etamiz. Akşam olgan mashinamiz Chevrolet Lanos 2008, 1.5 mexanik коробка, простой mashin. Shuni hozir обзор etib chiqamiz, keyin pullari bilan tanishtiramiz. Mashina bir oqib netayotgan yo'q, tellari, butun kuzovlari yaxshi, dim состояния si. Motor, коробка, ходовой, balonlar ham yaxshi, сакадиска, летний balon toza. Ichining ham состояния lari yaxshi, ichlaridan ham ko'rib o'tinglar mashinani. Ручной. Hamma yeri ishlab turibdi mashina. Ichida muzikalar ham, nelar ham bor, Bluetooth ham bor, magnitofonlari bor. Signal, signal hamma yeri ishlaydi mashina, полный. 144 ming пробег. Yani bagajlar ham чистый bo'lib turibdi. Mashina dim ajoyib mashina, состояния si ham yaxshi. Yurishlari nelarni umuman gap yo'q. Motorlar ham yine чистый bo'lib turibdi, top toza. Aptollarni almashlangan, чистый aptol, antifrizlar almashgan, чистый antifriz. Bir yerlarida yog' pog' oqib, bir antifriz oqib turgan yeri yo'q. Mashina законный, простой, gidroliki yo'q. Shu Lanosimizni xudo xohlasa yana sotib qo'yatirmiz. Buning bahasi 130 ming rubl наличка pula. Kelasizlar, ko'rasizlar. Ustunda savdo etamiz, договор etamiz, netamiz, savdosi ustunda bo'ladi. Qaytib ham beramiz 130 dan. Keyin выкуп chiqadi обязательно. И bir oy ichida uzib berayli bo'lsam, o'zini pulidan наличка pul olib beramiz. Oldindan 1-2 so'm pul berasizlar, bir oy ichida qolgan pulni ustini to'ldiramiz desangizlar ham, наличка 2 so'mga kelishsak, shu pulga beramiz mashina. Bir oy bizada turib berish bor. Mashina ko'rdingizlar, 2008, 1.5 mexanik коробка, Nexia motor bo'ladi, 8 Sonos motor bo'ladi bular. Mana shu motor tekis ishlab turibdi. Законный motor. Xudo xohlasa olsangiz lazzat minasizlar. Ходовой lar ham yaxshi. To'kirdi, pokirdi yo'q icherida. Asa like bosib qo'llab-quvvatlab turaveringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xo'sh.